Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va Prostali o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarni davom ettiramiz. Bu galgi darsimiz 30-mavzu, ya'ni Teenage Entrepreneurs, o'smir biznes boshlaganlar mavzusi bo'lib, biz avval ushbu mavzuning audiosini tinglab olishimiz kerak. So'ngra esa matnning grammatik tahlili va tarjimasi bilan tanishib chiqamiz. Teenage entrepreneurs. Surveys often reveal that more than half of all the teenage entrepreneurs that have recently emerged in the United States are firstborn children, and many are from immigrant families. Some are content with modest revenues, others are primarily after big money, but most are driven simply by the desire to shape their own destinies. Certainly, all possess qualities such as ingenuity, a good intellect, a healthy sense of self, inner drive, and a clear-cut purpose. It's not luck, it's hard work, says one of them. If you work hard, you'll be successful, that's what I always say. You can't rely on anybody but yourself. Perhaps the most engaging quality of the teenage entrepreneurs is their effervescent optimism. Reared in an era of unprecedented exposure to news of disaster, terrorism, famine, and the threat of nuclear mayhem, they nevertheless developed into positive thinking achievers. Aware of the obstacles, they are far more interested in the opportunities. Teenage entrepreneurs. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi matnning tahlili bilan tanishib chiqamiz. Teenage o'smir, entrepreneurs degani bu yangi biznesni tashkil qilgan kishi demakdir. Ya'ni o'smir biznesmenlar. Ya'ni qanday biznesmenlar? Yaqinda o'z faoliyatini boshlagan biznesmenlar. Surveys, tadqiqotlar, often, tez-tez, revel, fosh qilmoq, that. Bu yerda fe'ldan keyin kelganligi uchun key deb tarjima qilamiz. More, ko'proq, than ga qaraganda, half, yarim, of all, barchasining, the teenage, o'smir, that. Endi bu yerga e'tibor qilamiz. That entrepreneurs. Ya'ni so'roq bersak, kim bo'ladi? Kim so'rog'iga javob bo'luvchi so'zdan keyin kelganligi uchun buni can deb tarjima qilamiz. Have recently bu zamonga bog'liq, recently yaqinda, emerged voyaga yetmoq, tug'ilmoq, unib o'smoq degani. United States Qo'shma Shtatlar, firstborn to'ng'ich farzand, children bola. Service of arrival that more than half of all the teenage entrepreneurs that have recently emerged in the United States are firstborn children. Endi tarjimasiga diqqat qilamiz. Tadqiqotlar tez-tez ma'lum qiladiki, Amerika Qo'shma Shtatlarida yaqinda tug'ilgan o'smir biznesmenlarning yarmidan ko'prog'i to'ng'ich farzandlardir. And many are from immigrant families. Va ularning ko'pchiligi emigrant oilalardandir. Emigrant oila degani qanday? Emigrantda inson bir joydan ikkinchi joyga yashash uchun ko'chib boradi va o'sha so'z emigrant deyiladi. Balkim adashayotgandirman. Emigrant taxminan shunday ma'noni beradi. O'ziga davlatdan kelib yashovchi oila. Emigrant oilalardan ularning ko'pchiligi. Endi tahliliga, shu birinchi gapni tahliliga e'tibor beramiz. Service oti ko'plikda bo'lganligi uchun revel fe'li ko'plik sonda bo'ldi. Agar surveyda o'zi bo'lib, s ko'plik qo'shimchasi bo'lmaganida edi biz revelga s qo'shishga majbur bo'lardik. Sababi agar surveyni o'zi qoladigan bo'lsa, uchinchi shaxs birlikka to'g'ri keladi va uchinchi shaxs birlikdagi so'zlar bilan fe'lning present simple zamonda fe'lga s qo'shimchasi qo'shiladi. Ha, often ga keladigan bo'lsak, often bu ravish, so'z,
Ravishning gapdagi o'rni, ya'ni zamonlarda keluvchi ravish so'zlarining gapdagi o'rni asosan asosiy fe'ldan oldinda. Agar gap inkor bo'lsa, yordamchi fe'llardan keyinda joylashadi. Zat yuqorida aytdik, bu fe'ldan keyin kelishi mumkin va o'zbek tiliga tarjima qilinganda bu holatda biz key deb tarjima qilamiz. E'tibor beraylik. Tadqiqotlar tez-tez shuni ma'lum qiladiki, zat keyni ma'nosi beradi va grammatik jihatdan ham bu to'g'ri. More nega much many'ni ifodalovchi so'z more shaklida keldi? Sababi bu yerda then so'zi bor ga qaraganda va bu so'z qiyosiy darajani talab qiladi o'zidan oldingi qismda. Shu sababdan many yoki muchning o'rniga bu yerda qiyosiy sifat talab qilganligi uchun more shakli yuzaga keldi. Much bilan many'ni e'tibor bersangiz grammatik qoidalarda ko'p qiyosiy shakli more holatida yasalgan. Half of ning yarmi bu yerga to'xtalmaymiz qoidasi yo'q. Endi e'tibor beramiz. All the teenage entrepreneurs. All'dan keyin artikel kelishi mumkin. All bilan whole almashi bor. All barcha degani, whole ham barcha degani. Ya'ni butun degani. Ikkalasi bir-biridan grammatik jihatdan qanday farqi bor desa, hech qanday mubolag'alar saytish mumkin. Artikel all'dan keyin keladi, whole'dan oldin keladi. Ya'ni all the teenage bo'lib davom bor, e'tiboringizni qochirmang. All the teenage yoki the whole teenage bo'ladi. Masalan bu ma'no o'xshamasa ham. All the teenage yoki the whole teenage. Tushundingmi? Artikel all'dan keyinga joylashadi. Ay, artikel oldin joylashsa esa all emas, whole so'zi keladi. Endi all'dan keyin keladigan so'z yoki sanalmaydigan bo'lishi kerak. Yoki ko'plik ot bo'lishi kerak. Hech qachon birlik ot kelmaydi. Shu sababdan entrepreneur so'zi s ko'plik qo'shimchasini oldi. Ana endi undan keyingi qismga qaraymiz. That nima? Bu yerda that nisbiy almash o'laroq kelmoqda va bu entrepreneursni izohlamoqda. Entrepreneurs kishini ifodalasa, nima sababdan that keldi degan savol tug'ilishi mumkin. Aslida bu yerda bu so'zi ishlatilishi kerak edi, lekin qoidaga binoan bu so'zi gapda mavjud bo'lmasa yoki biz ishlatishni xohlamasak, z so'zini ishlatishimiz ham mumkin. Bu taqiqlanmagan, bu bo'lmagan joyda z ishlatiladi. Keyingi qism nega have bo'ldi? Has emas. Sababi biz nisbiy almashdan keyin keladigan fe'lni to'g'ri shaklda tanlashligimiz uchun undan avvalgi otga qaraymiz. Entrepreneurs ko'plikda bo'lganligi uchun have shakli zohir bo'ldi, has emas. Entrepreneurs ko'plik, have ko'plik. Recently nima? Nega bu yerga joylashdi? Recently ham zamonlarda keluvchi kalit so'zlardan biri, ravish so'zlari. Recently ning gapdagi o'rni yordamchi fe'ldan keyin asosiy fe'ldan oldinda. Xuddiki often singari. Have bu yerda yordamchi fe'l, shu sababdan recent undan keyinga joylashmoqda. Emergent bo'lsa asosiy fe'l va shu sababli recent undan avval joylashmoqda. Emergent, have bularning hammasi present perfect zamonida yasaladi. Present perfect qolipini hisob eting. Have, has, fe'l keladi. Bu yerda emergent asli ed qo'shimchasi qo'shildi, fe'l keladi. Xo'p, kingsi. Nega United States bilan the ishlatildi? Qoidaga binoan Amerika Qo'shma Shtatlari bilan hamma vaqt the aniq artikli kelishi kerak. Nega bu are bo'ldi? Balkim United Statesning aloqasi bordir deyishingiz mumkin. Yo'q, bu yerda United Statesning umuman aloqasi yo'q. Sababi gapdagi fe'l hech qachon in the bilan kelgan o'rinni bildiruvchi so'zga aloqasi bo'lmaydi yoki z'dan keyin keluvchi yordamchi qismga aloqasi bo'lmaydi. Bu entrepreneursga taalluqli. Yo'q.
Bu yerde entrepreneurs ki taalluqlı öz əsilə. Lekin degen joyu var. Entrepreneurs'dan aldın of sözü kelmaqda. Qaydaga binaan biz of'dan aldıngı keladigan sözünü ilə batıya alışmasın. Demek of'dan aldıngı keladigana etibar qaratelik. More than half oldu. Biz more'ga etibar qaratamız. Ve more entrepreneurs'ga işara olaraq kelmaqda. Yani kimnin köprağı? Businessmenlerinin köprağı. Ve businessmenlerinin köprağı deyip köplik songa işara üçün kelganligi sababidan biz bunu tübeden ağır şəkildə tanlaymız. İs qoysak doğru kelmaydi. Ana endi first born children. Nima sababdan children ko'plikka keldi? Chunki o'zidan oldingi qism hamma vaqt ko'plikka ishora tariqasi keldi. And e'tibor qaratamiz imlo jihatidan and bog'lovchi va o'zidan keyin o'zidan oldingi qismda virgul olish kerak. Esdan chiqmasin virgul olish kerak. O'zbek tilida va'dan oldin virgul qo'yilishi punktuatsion jihatdan xato bo'lishi mumkin, lekin ingliz tilida buning aksi. Add'dan aldın virgül koyla. Qaydalarga ham diqqat qiling. Sababi aytilayotgan har bir qoidani inshoda ishlatilishi bor, og'zakida so'zlanishi bor yoki biron bir narrativ esselar yozganingizda mana shu kabi xatolarga yo'l qo'ymasligingiz uchun hamma vaqt ingliz tilidagi matnlar va badiiy asarlar bilan tanishib borishingizni maslahat beraman. Buning natijasida dunyo qarashingiz kengayadi, grammatik bilimingiz saviyasi oshadi va imloda ham xatoliklarga yo'l qo'ymaysiz. Faqat va faqat ko'proq matn ustida ishlashimiz kerak. Many endi bu yerda many'ning o'zi kelgan, qiyosiy sifatga hojat yo'q va yuqorida aytdik, more'ga nisbatan endi biz are'ni ishlatdik, chunki more'ni ko'plikda deb tasavvur qildik, entrepreneurs'ga ishora qilganligi uchun va bu yerda ham many deb yana o'sha entrepreneurs nazarda tutilganligi uchun bu yerda to be'ni are shakli ishlatilmoqda. Emigrant families, emigrant sifat families ot va oilalardan. Chunki o'zidan oldingi qismda many bo'lib ko'plikda keldi. Ko'plikda kelgan narsani family deb bitta oilani ichiga tiqib qo'yish ma'no jihatdan ham, grammatik jihatdan ham g'alizlikni yuzaga keltiradi. Endi keyingi gaplarga qaraymiz. Some are content with modest revenues, others are primarily after big money, but most are driven simply by the desire to shape their own destinies. Sam bazı content with bilan mamnun, modest kamta revenue daromad, others boshqalar primarily xususan xossatan keyin bunisi e'tibor beramiz. Be after degani bor. Be after e'tibor bering. Ning paydo bo'lmoq degani. Big money katta summa. Driven harakatga kelmoq degani. Drive harakatga kelmoq. Simply el qatori. Desire orzu shape shakllantirmoq. Destiny sulola. Tarjimasiga keladigan bo'lsak, ba'zilar kamtarona daromaddan ham mamnun. Boshqalar esa katta summa, xassatan boshqalari katta summa payda bo'lishadi. Biroq ularning ko'pchiligi o'z sulolalarini shakllantirish orzusi ila harakat qiladi. Endi grammatik tahliliga qaraymiz. Samdan keyin ot kelmasligi mumkin qachonki o'zidan avvalgi qismlarda o'sha otga ishora kelsa. Masalan, entrepreneurga ko'p ishora keldi va yana entrepreneurs bu yerda ishlatishlik so'zni takroriga olib keladi va mabodo inshoda bo'lsa, natijani tushishligi sabab bo'ladi. Sababi so'z 2-3 marta qayta-qayta qo'llanilsa, bu inshoning baliga yoki og'zakida gapirilganda so'z boyligining kamligiga ishora tariqasi keladi. Shuning uchun samdan keyin o'zi aslida ot bo'lishi 100% kerak, biroq o'zidan oldingi qismlarda o'sha ot takror kelganligi uchun so'z takroridan nutqni forig qilishlik maqsadida entrepreneurs qayta ishlatilmadi. Lekin biz shuni inobatidan ko'plik shaklidagi fe'lni tanlab ketaveramiz. Content with, bu be content withdan mamnun bo'lmoq degan modest revenue, bu yerda grammatik qoidalar yo'q. Xo'p. Azir sözü. Azir sözü ko'plikdagi otlarga ishora qiladi va o'zidan so'ng ot olmaydi va undan so'ng keladigan fe'l ko'plik sonda bo'lishi shart va shu sababdan are to be ning ko'plik shakli bo'ldi. Xo'p, primarily ravish so'z.
ravishning gapdagi asosiy o'rni asosiy fe'ldan oldin, yordamchi fe'ldan keyin. A to be fe'li bo'lsa, to be fe'lidan keyin joylashadi. To be xoh yordamchi bo'lsin, xoh asosiy bo'lsin, ravish so'zlar to be'dan keyinda joylashadi. Bu future continuous'ga aloqasi yo'q. Future continuous butunlay boshqa olam. Yani o yerda will be probably deb ishlatib o'tirmang, balkim xato bo'lar. Chunki so'z xato bo'lishi aniq. Will possibly be deb tarzida keladi. Future continuous qoidasini o'qing, lekin qolgan holatda, ya'ni present simple zamonda present simple'ga aloqasi bor hozirga aytayotgan gapimda va undan avvalga aytgan gapimda ravish so'zlar present continuous to be'dan keyin joylashadi. Esda tursin. Most orttirma sifat va ularning ko'pchiligi bo'ldi. Nega are keldi? Chunki bu ham interpretatsiyaga ishora kelmoqda. Nega driven bo'ldi? To be'dan keyin fe'lning yo fe'l ijro etilgan shakli kelishi kerak yoki fe'lning uchinchi shakli kelishi kerak. Xo'p, qolgan joylarda asosan qoida mavjud emas. E'tibor qilaylik endi, mana bu yerda qisqa qoida bor. Their own destination aniqlovchi olmash. Aniqlovchi olmashdan keyin to'g'ri-to'g'ri o'zi aslida ot kelishi kerak, lekin aniqlovchi olmash bilan otni orasiga birgina so'z joylashadi. U ham bo'lsa own so'zi va bu kishiga yoki shaxsga tegishli bo'lgan narsani aynan o'ziga qarashligiga urg'u berishlik uchun keladi. Ya'ni o'z sulolalariga bo'ladi. Uning sulolalari, ularning sulolalari, sulolalariga emas, o'z sulolalariga deya urg'u berishlik maqsadida ishlatiladi. Endi matnning qolgan qismlarini grammatik tahlilsiz shunchaki tarjima va so'z orqali aytib ketamiz. Qolgan qismlardagi grammatik tahlilni bajarishlik esa uyga vazifa sifatida beriladi. Mustaqil bajarishingiz mumkin qoida kitoblardan izlagan holatda. Agar avvalgi darslarda aytilgan buning sababi grammatik tahlil qilib o'rgansangiz ko'proq esingizda qoladi. Unday bo'lsa davom etamiz. Certainly shubhasiz, positive egalik qilmoq, quality sifat, such as masalan, ingenuity zukkolik, good intellect yaxshi intellect, healthy sog'lom, sense of self o'zini his qilish, inner drive ichki motivatsiya, clear cut purpose, londa aniq tiniq maqsad degan. Shubha o'qib olaylik. Certainly all positive qualities such as ingenuity, good intellect, health, sense of self, and the drive and the clear cut purpose. Shubhasiz ularning barchasi zukkolik, yaxshi intellekt, o'zini sog'lom his qilish, ichki motivatsiya va aniq londa maqsad kabi sifatlarga egadirlar. It's not like omit. It's hard work, says one of them. Bu omad emas, bu qattiq mehnat, deydi ularning biri. If you work hard, you will be successful. Successful muvaffaqiyatli. Agar sen qattiq ishlasang, muvaffaqiyatga erishasan. That's what I always say. Men doim aytadigan narsa bu. You can't rely on anybody but yourself. Rely on, bog'liq bo'lmoq, qaram bo'lmoq, anybody. Yoki rely on ishonmoq degani anybody hech kim chunki bu yerda inkor gapni kelmoqda but yourself o'zingiz. Siz o'zingizdan o'zgasiga ishona olmaysiz. O'zingizdan o'zgasiga suyana olmaysiz. Tushundingiz? Perhaps the most engaging quality of the teenage entrepreneurs is the effervescent optimism. Perhaps ehtimol most eng ko'p engage jalb qilmoq shunday quality sifat effervescent quvnoq optimizm hayotga qanday desa bo'ladi yaxshi ko'z ila qarashlik hayotdan faqat yaxshilik umid qilishlik optimizm deyiladi ehtimol o'smir biznesmenlarning o'ziga jalb qiladigan bag'oyat o'ziga jalb qiluvchi sifati ularning quvnoq optimizmidir. Rated in era of unprecedented exposure to news of disaster, terrorism, famine and the threat of nuclear mayhem. Rare, to'g'ri boyagiz o'smoq degani era davr unprecedented ko'z ko'rib quloq eshitmagan exposure
mubtala bo'lmoq. Disaster, falokat, terrorizm. Terrorizm, famine. Tarjimasi ocharchilik edi. Threat, dahshat, nuklear, yadro, mayhem, tartibsizlik. Yadroviy tartibsizlik xavfi, ocharchilik, terrorizm, falokat, yangiliklariga ko'z ko'rib quloq eshitmagan, mubtalo bo'lishlik davrida voyaga yetgan. Davomi uchun virgula kelmoqda. They nevertheless developed into positive thinking achievers. Voyaga yetgandirlar. Ya'ni kim? Biznes boshlagan, yaqinda biznes boshlagan o'smirlar. They, ular, biroq, ijodiy fikrlash, ya'ni ijobiy fikrlash darajasiga yetgan, ya'ni ijobiy fikrlashni shakllantira olishlik darajasigacha o'zini rivojlantirgan. Nevezilis, ya'ni aytilyapti. Ular shunday falokatlarga mubtalo bo'lmish joylarda tug'ilganligiga qaramay, o'zlarida ijobiy fikrlash darajasiga yetkazishlik uchun rivojlanganlar ma'nosida kelmoqda. Ya'ni umumiy shuyurgicha bitta tarjima qilib oladigan bo'lsak, yadroviy tartibsizlik xavfi, ocharchilik, terrorizm, falokat, falokat yangiliklariga ning ko'z ko'rib quloq eshitmagan maydonlarida dunyoga kelgan, biroq ular o'zida ijobiy fikrlash darajasiga yetgan muvaffaqiyat qozonuvchilar sifatida shakllantira oldi o'zlarini. Aware of the obstacles, they are far more interested in the opportunities. Obstacle to'siq, aware of'ni anglamoq, far more bag'oyat degani ko'proq, ya'ni interested inga qiziqmoq, opportunities imkoniyatlar. To'siqlarni anglab, ular imkoniyatlarga ko'proq va ko'proq qiziqdilar. Shunday qilib, matnning tarjimasi o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida matndagi yangi so'zlarni yodlash va berilgan boshqa topshiriqlarni bajarish vazifa qilib beriladi va uning grammatik tahlili agar qo'lingizdan kelsa. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va yana shu narsani so'rab qolgan bo'lardim. Agar sizga chin bilan video manzur kelgan bo'lsa, o'zingizning ingliz tilini o'rganayotgan o'rtoqlaringizga ushbu video darslarini taklif qilishingiz mumkin. Sababi, masalan, English Through Reading kitobini birinchi marta qo'liga olib o'qimoqchi bo'lgan odam, ya'ni mustaqil tayyorlanmoqchi bo'lgan odam qandaydir bir qiyinchilikka uchraydi. Sababi, u matnning tarjimasi, matndagi so'zlarning ma'nosiga kelganda qiyinchilikka uchrab qolishligi mumkin. Buni oldini olishlik va o'quv markaziga kelib o'qishlik sharoiti bo'lmaganlar uchun ham va ularni o'quv markaziga bormayapmiz, unda o'rganish ilojisiz degan narsani, fikrni xayoldan olib tashlashlik va o'quv markaziga kelmasa-da onlayn ravishda YouTube orqali video darslarini o'rganishligini hisobga olib, shu narsani niyat qilgan holatda vaqt ajratib bo'lsa-da ushbu darslarni olib boryapmiz. Har qalay menga ham, sizga ham va boshqalarga ham manfaatli bo'lar degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr.